Zalga chiqadigan bolalar bor, bular ichida sal boyroqlari bor, bilasizlarmi? Qanaqa bo'ladi boyroqlari? Sparkni razmeridagi sumkani taqib oladi, полный ichida vitamin bo'ladi. Men bilmayman, sen zalga chiqyapsanmi yo qorning to'k yurgani chiqyapsanmi, choy poy ichganimi? Nima qilasan shuncha narsani? Yo'q, bular kerak deydi. Protein, kreatin, oxirida ing bo'lsa zooaptekadan olib chiqib ham ichib yuboradi. Xo'p, shuncha narsa nimaga kerak desam, вес olish uchun ichyapman deydi. Necha вес olyapsan oyiga desam, 4 kilo, 5 kilo. Necha pul ishlatyapsan desam, 3 million deydi. 3 million so'm deydi, 1000 so'mlik qilib yevarsang ham undan ko'proq вес olishingni bilasanmi? Sen tushunmaysan deydi. Zalga olib chiqdi akalar. Chiqishimga hali akalarni ko'rdim, hali futbolka kiyganda jasadini maketi ko'rinib turadigan akalar bor. Testosteron ko'payib ketgandan chachidan chachi o'sib chiqayotgan bolalar. Badanida tuklarida ham pirisi bor bolalar bor. O'tgan safar aytganlarim, MMA'da rekordi 10 ta jang, 7 ta qotillik. Endi akani oldiga borib jicha cho'chibroq gapirasiz, aka, assalomu alaykum. Avvalambor mavjudligim uchun uzr. Ertangi gaplarim uchun ham uzr so'rayman. Siz nima qilyapsiz zalda desam, men zalga o'zimni topish uchun chiqyapman deydi. Qachon yo'qolib qolibsiz aka? Mana men sizni topdim.